Instagram akkauntingiz qaysi telefon raqamiga ochilganini bilish yo boshqa bir begona akkauntning qaysi Gmail yoki telefon raqamiga Instagram ochganini bilish siz uchun qiziqmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring va bu haqida bilib oling. Videoni ko'rishdan oldin sahranit qilish va profilga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Instagramdan login parol yoziladigan joyga kirib olamiz. O'zimizga kerakli bo'lgan Instagram akkauntda username ni yozamiz va pastda turgan zamili parol knopkasini bosamiz. Bosganimizdan keyin bizga yangi oyna ochiladi va u yerda daleyni bosamiz. Shunda bizga Instagram bu akkaunt qaysi nomerga yoki Gmailga ochilganini, oxirgi harf yoki sonlarni chiqarib beradi. Bu usul orqali eski akkauntimiz qaysi nomerimizga ochilganini ham bilib olsak bo'ladi.